Buni просто ko'rgandan keyin, ya'ni ertang boraman, har kuni boraman, ko'rdingizmi, kelib olib ulgurib qolish kerak. Soni chegaralangan. Soni chegaralanganda Zifler kompaniyaniki DC inverter, qo'shimcha tellari bo'ladi. R32 freonda turbo rejimi bor, garantiyasi 10 yil. Trubkasi mis. Bir konditsioner olasiz, bir konditsioner qo'shib beraman. Ina. Tuftasidan emas, yanglishmaysalar, arzon konditsioner 4,5 million. Bu konditsioner narxi 7,5 million so'm. Bir konditsioner olasiz, 7,5 millionligidan mut sizga birsi. Ina. Mana shunda bu Установка sini ham ishlatib beramiz. Endi bu yani kalkulyatorga sig'maydi, hisob kitob aytib ko'raverasizlar. Sizlar nishatsanglar ham plyusdasizlar. Har birisi uchun ikki danadan biletingizni ham yozib Har beramiz. birisi uchun. Просто bu sezon eldi sezonga girish, просто YouTube tarmog'ini portlash uchun bu. Soni chegaralangan 70 dana, 35 odamga yetadi bu. Ina. Birini qo'shib bersak, 35 odamga yetadi, soni chegaralangan. Ko'rish kerak, olish kerak bo'lgan. Olib borib, qurib ishlatib beramiz. Mana qarang aka, endi Ayting. Shundan ham aytib o'tadi. Bu ne son chegaralangan dedingiz-ku. Buni chegaralangan nasi Aksiyamizni muddati 10 kun. 10 kun man. Bu konditsionerlarimiz 1 plyus 1 aksiyamizda 70 dana bor. Может 5 kunda tamom bo'ladi, может 10 kunda. 10 kun aksiyani qo'yib beramiz, 10 kungacha ushlab berishga harakat etamiz qo'ldan. 8 kilolikidan bir dana avtomat kir mashina oladilar, 6 kiloliki mut. Ha, bundan 8 kilolikdan bundan 8 kilolikdan oladi, 6 kiloliki mut. Unda ish bo'ldi unda u. Shunday shu. Onda. 8 kiloliki narxi arzoni 5,5 million, 6,5 milliongacha bor. 5,5, 6, 6,5, 3 xil brendda vaj qo'yibmiz. 3 xilini ham Zifler, Zifler, Immera, Immer, Rullusa, Rullus. Kompaniyalarimiz bor. Suv, порошок tokini saylamaydi. Основной yeri yaxshisi 10 yil garantiyali mahsulot beramiz. Tufta просто endi 3 million so'mligidan qo'shib beramiz. Qo'shib berajak bo'lib ham zo'ridan qo'shib beramiz. Bo'ldi. Zo'rini oladi, zo'ridan qo'shib beramiz. Zo'r. Ava. Qo'shiladi. Yana Ava. ne ham bor bunga? Mashina uchun bilet, Bilet, ha. Обязательно 2 bo'lib turibdi bu. Ikkisine 4 bilet bo'ladi. 4 dona. 4 mashina imkoniyat degani bu. Do'stlar, buni hazillar yo'ymaysizlar, bu hammasi chin, ro'y rost, kelib просто olib ulgurib qolish kerak. Просто aksiyani eldi ozgina 1.10lik televizor asala bizadan. Smart Androidlar 2 million 200 ming so'm eng arzoni. Eng qimmati 3,5 million. Bunga nima sovg'a beramiz desangiz, 82lik qo'shib beramiz. İşte televizor bundan sonra Bu televizordan birini oladilar, bundan birisi подарка. Ina. Mut. Ha, bu televizor. Mashina uchun ham 2 danadan bilet. Ina. Xudo xohlasa. Ha, bir televizor Har birisi olasizlar. uchun. Yana buni ikkitasi olib olasizlar. Agarda mana qanaqa bu kerakmi desalar, boshqa necha 1,5 million so'm pula bonus beraman, kupon puli beramiz. 1,5 million so'mga do'kondan berib chiqaring. Qarang. Televizorlar qarang ina. Televizorlarimiz assortimenti keng. Televizorlar Bizada qarang. yana bir de kinoteatrlar bor, katta 2,5 metr turadi bu. Размер i 100 dyumlik. Narxi 30 million so'm. Sizni obunachilar uchun bu televizor narxini 26 million so'mga tushiraman. 26 ga. 4 million pulidan chegirma. Oho. 3 million so'mlik bonus beraman. Yana mutvaj oladilar. Mut 26 ni to'laydilar, 3 million so'mga yana mutvaj oladi. Yana. Antenasini beraman, kronshteynasini beraman, доставка sini ishlab beraman. Установка sini. Mashina 2 bilet. Установка si ham bo'ladi. Ina, xudo xohlasa. Mashina 2 bilet. Sparka 2 dona bilet yana. Katta televizorlarimiz uchun, hamma keyin shu yerda ko'rib turgan katta televizorlar uchun 3 million so'mlik kupon amal qiladi. Yoki zo'ridan bir dana televizor 1.10likidan Ina. qo'shib beraman. Smart 1.10likidan. Android'dan 1.10likidan bir televizorga bir televizor oladilar yoki 3 million so'm kupon beraman, halol vajinasi. Ina. Mashina 2 danadan biletlari chiroyli qilib. Utadi o'rnidan. Buning uchun necha kerak? Buning uchun VIP texnologiya VIP kelish kerak, texnologiya olish kerak bo'lgani. Kir mashinamiz, avtomat kir mashinani eng arzoni 3,5 million so'm obunachilar. Bundan keyin 3 million 800 ming so'm, 4 million so'm Artel firma, Zifler, ebida Vesta bor 3 million 600 ming so'm. Narxi 6 kiloliklarning narxini aytdim, arzon chiqadi uni. 6 kilolikni yaxshisi 5 5,5 milliongacha chiqadi, eng zo'ri. Bizadan bir dana avtomat kir mashina asalar, пылесос beramiz zo'ridan. Духовка beramiz, микроволновка beramiz, сушилка beramiz, doska beramiz. Mashina 2 bilet beramiz sizni nomingizdan kelganlar. Hammasi uyina доставка si bilan yetkazib beramiz. Yana xudo xohlasa. Shundan ichida Muddatli to'lov ham amal etadi, naqd savdoni bahasidan muddatli to'lov ham kiritib beramiz. Shunda bir dona Kirmashi oladi, Necha dona sovg'a 5 подарки bo'ladi. 5 dona. Общий bu bilan 7 подарки, доставка, установка bilan 8-9 подарки. Bo'ldi. Neda buni VIP Texnoda. VIP texnologiyasizlar. Havo. Obunachilar. Gaz plitalar ham ko'rsatib o'tamiz. Havo. Bular ham zo'r aksiya qo'yib beraymi? O'zi gaz dunyo aksiya qo'yilmaydi. 2 million 200 ming so'm gazimiz. Sizni kanalimiz uchun 1 million 800 ga tushiramiz. Eng arzon gazimizni. 1 million 800 1 million 800 ga tushiraman. Подарка ham beraman. Yana подарка ham bor. Yana ham beraman. Bir dana nasi, tapasi, bir dana cho'mich набор i, bir dana. Termizi, bir dana ovqat uchun termizi. Shu to'rtisi bir gaz plita uchun sovg'a. Yana Mashina 2 bilet. Ana. Muddatli to'lov ham bor, xohlasa naqd. Bo'lib to'laya qiziqadigan obunachilarimiz uchun buni ham yo'la qo'yib qo'yibmiz. Buni ham so'raydilar. Buni ham, ava. Pasport plastik kerak bo'ladi. Yoddan chiqarmaysizlar, shuni olib keladilar. Pasport plastik. Shart emas. Xohlasa plastikka oylik tushsin, xohlasa pensiya tushsin, xohlasa уход tushsin, xohlasa оборот bo'lsin, Moskvadan tushib chiqib turgan pul bu. Shu pasport plastik ulangan bo'lsa bo'ldi telefonni o'zini. O'zini adında bo'lsa bo'ldi, shu odam do'konimizga kelsa bo'ldi, suratga tushsa bo'ldi. Nasldan o'tsa bo'ldi, limit bersa bo'ldi, biza chiqarib beramiz. 10 million, 20 million, ta 40 milliongacha vaj olib biladilar limit bersa. 40 million oldin, ha? 40 million bizadan bir konditsioner xarid ishadilar. 43lik emas. 50likidan bir televizor beramiz, zo'ridan. Smart Android bo'ladi, голосовое управление 4K. Shu yerdan yoddan chiqarmaysizlar, 4K modeldan olasizlar. Kelganingizdan keyin sizga простой ini berib, bunday gap bo'lmaydi. Ko'rib turibdi-ku. Videoda ko'rib turgan. Videoda ko'rgan vaji подарка. Shuni o'zi narxi 4,5 million. Ha. Bizadan 5 million olami, 6 millionlikini olami, 10 millionlikini olami, umuman farqi yo'q. Bir televizorimiz sovg'a. Hozir masalan ishdan bir любой arzon Bir konditsioner oldilar. Qimmatini oldilar, farqi Ava, yo'q. ava. 3 televizorni shundan qo'shib berasiz. Ava. Televizorni o'zi aytib turibsiz 4,5 million. 4,5. Endi yana ham qiziq yeri. Ava. В общем zo'r yeri. Televizor bor menda, kerakmaydi desa, boshqa joyga olib kerak-ku. Ava. Buni netolmaydi. Shuning uchun men pul beraman. Pul beriladi. Bizadan bir konditsioner oladilar. Ava. 5 milliondan boshlab 10 milliongacha Ava. Любой ni oladi, 4 million so'm pul. Aha. Ishtirak aksiyasi. 4 Ya. million so'm pula halol vajini xarid ishlab oladilar. Ya. Ay 12 oya muddatli to'lov ham olib beradilar. O'zini bahosidan girtib beramiz muddatli to'lov. Xohlasalar bir televizor, xohlasalar 4 million so'm pulni oladilar. Xohlasa bir avtomat oladi, xohlasa gaz plita yanında пылесос qo'shib oladi. Televizor oladi, bu yoqda холодильник olami, umuman farqi yo'q. Istagi, ko'nglina nov yoqsa shuni oladi. Nomerlarni qo'yib berasiz, chiqib bizlardan aloqa chiqadilar, tushuntirib beramiz. Tushunmaganlari bo'lsa, 100% bu aksiyamiz chiqqandan keyin ko'p odam chiqadi. "Ey, o'zi rostmi bu?" deydi. Bu rost, ishonaveringlar, adreslarni to'liq tushuntiring, adashmagasizlar, lokatsiyalarni qo'yib berasiz. VIP Texnik do'konida amal qiladi shu aksiyamiz. Hozir hamma tushuntirib o'tganimiz ro'yu rost, kelaverasizlar. Ketdik. Assalomu alaykum, hurmatli Xorazm avtomobilchilari. Bugun biz xudo xohlasa Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumaniga kelganmiz. Obunachilar, bu yerga kelishimizdan maqsad ishida VIP Texnik magazinida katta aksiyalar, katta скидка bo'lib turgan obunachilar. Videomizni oxiridan ko'ringlar. Boshda sizlarga adres aytib o'tsak, obunachilar. Bu yoq tarafimiz aytgan bo'lsak, obunachilar, bu yoq tarafimiz Beruniy, Urganch tarafdan kelaversa, To'rtko'lda Kamazara bo'ladi obunachilar. To'rtko'lda Kamazara o'tgandan keyin Ulug'bog' svetofor chiqadi obunachilar, Ulug'bog'. Shu Ulug'bog' svetofordan chap aylanamiz, chap aylanib 150 km yurgandan keyin VIP Texnik magazin sizlarga kutib turgan bo'ladi. Ishida shuni eshikning oldida ko'k sipasi turadi obunachilar, xudo xohlasa. Agarda bu taraf aytib o'tsak, adresimiz Toprakqal'a, Hazarasp tarafdan kelishda To'rtko'l телевышка si chiqadi obunachilar. Shu To'rtko'l телевышка dan Ulug'bog' svetofor chiqadi. Ulug'bog' svetofordan o'ng aylanasizlar. O'ng aylangandan keyin 150 km yursanglar, chap qo'lingizda VIP Texnik magazin turadi obunachilar. Bu yerda xudo xohlasa Spark turgan bo'ladi, sizlar kutib xudo xohlasa. Agar tushunmasangizlar, pastda bu yerda telefon nomeri turadi. Bemalol telefon qilsangizlar, lokatsiya tashlab beradilar. Xudo xohlasa, bosib kelaverasizlar. Hozir ichidan kiramizdan, sizlar bilan tanishib o'tamiz. Videomizni oxiridan ko'ringlar, xudo xohlasa obunachilar. Videomizga like bosib, obuna bo'lib ko'rasizlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lig'imisiz? Yaxshimi? Oydinmisiz? Xudo xohlasa keldik ha. Qaysi kanal edi? Xorazm narxlari. Xorazm narx navomi? Xorazm narxlari. Xorazm narxlari. Ha. Aydin, yaxshi. Omon keldinglarmi? Xudo xohlasa keldik ha. Nechta o'zingiz? Aydin, Xudoga shukr. Oydinman. Ava, Xudoga shukr. Xorazm narxlari kanali obunachilar salomlashib o'tamiz. Ha, Xudo Sog'misizlar, omonmisizlar? Xudo xohlasa VIP Texnoga keldingiz, 4 yilda adresini tushuntirib o'tdingiz, mashinalarni ko'rsatdingiz qo'yganimizni, aksiyalarimiz xudo xohlasa biletlarni tashlab boshladi klientlarimiz. Obunachilar bu aksiyalarimizni sizni ham obunachilaringiz bilsin yo kelsinlar degan maqsadda xudo xohlasa chiroyli video rolik ishimiz siz bilan xudo xohlasa. Tamom. Mana qarang endi ag'a, gapingizni bo'ldim. Shu Spark turtdik bu hozir. Shu Spark utib olish uchun necha shay xudo xohlasa. Sparkni utib olish nasi shartlari umuman ongsat. Bizani do'konimizdan istalgan mahsulot xarid etib oladilar. Mashina uchun bir dana bilet yozib beramiz. Yozib beradi. Har olgan mahsuloti uchun. Har Bir bilet. Har olgan mahsuloti uchun bir bilet yozib tashlab Masalan, ketadi. Endi- Bir kopiyasi o'zida ketadi. O'yinimiz bo'lgan kunida biza telefonimiz прямо efirlarda o'zlarimizdan VIP Texno kanalimiz bor, YouTube'da, Instagramda o'tib obuna bo'lib qo'yasizlar. O'yinlarimizdan прямо efirda olib boramiz. Nasib etsa o'zingizni ham chaqiramiz, shunda o'zingiz ham qatnashish Xudo xudo xohlasa. Va shundan yangiliklardan bexabar xabardor bo'lib turish uchun bizani kanallar ham o'tib obuna bo'lib qo'yishini so'raymiz obunachilarimizdan. Bo'ldi, xudo xohlasa. Endi ayting. Nedan netamiz? Konditsionerdan boshlasak, Ha, o'zini konditsionerdan boshlaymiz. Vajlarimizni o'zida aksiyalar bor. U aksiyalardan tashqari aksiyalarimiz Yana aksiya bor. bor. U mashina eng so'ngida qo'shimcha bu. Chiqib borayotganda просто yozib turib bilet tashlab ketadi, shuning uchun utadilar u mashinani. Bo'ldi, tamom. Do'konimizdan kelib xarid ishlaganlar uchun. Esa ketdik. Konditsionerlardan boshlaymiz. Hozir odamlar bir havo qizdi, nima kerak bo'ladi? Yanına холодильник, konditsioner yoz Tamam. qizgan vaqtida narxlarini aytib o'tamiz, aksiyasi bilan keyin tanishtiraman. Bo'ldi, tamom. Keling. 4,5 million so'm, 4 million 800 ming so'mdan chiqadi Artel kompaniyani konditsioneri. Ha, 4 4,5 4,5 4 million 800 ming so'mdan 2-3 tur modeli bor. AUX firma bor, Shvaki, Arctic firma, Citronic deymi, yana bu yerda Ferre deydi, Magna, bu yerda Avalon, Premier istalgan brend bor. Qisqasi topiladi bizada. Narxi eng arzon konditsionerimiz 4,5 million, eng qimmati 9 million, 18lik 24likgacha boradi. Kolonnik desa kolonniklari bor. Endi bizani kanalimiz uchun yurtdoshlar uchun chiroyli aksiyamiz bor. Sizni obunachilaringiz ham qo'yib beramiz shuni. Bizadan bir xarid ishlaydilar, bir bilet. Sizni kanalingiz Xorazm narxlari. Xorazm narxlari kanalidan keldik desalar, biletini 2 ga ko'paytirib beraman. Ha, 2 bet, 2 bet. Sizni kanalingizdan kelgani uchun 2 ga ko'paytirib beraman. Shuni sifat- Bu ham sizni obunachilaringizga plus 1. Shuni ko'rib keldik, shu kanalimdan ko'rib keldik shu bolani deganlara bir emas, 2 bilet 2 bilet. yozib tashlaydi. Bu 2 shans degan. Bu har bir mahsulotimda. Har bir mahsulotimda 2 biletdan bo'ladi. Endi bizadan bir konditsioner xarid ishadilar. 43lik emas. 50likidan bir televizor beramiz, zo'ridan. Smart Android bo'ladi, голосовое управление 4K. Shu yerdan yoddan chiqarmaysizlar, 4K modeldan olasizlar. Kelganingizdan keyin sizga простой ini berib, bunday gap bo'lmaydi. Ko'rib turibdi-ku uni. Videoda ko'rib turgan Videoda ko'rgan vaji подарка shu narsa. Bu arzon vaji emasda, shuning uchun 50lik aniq bu. bo'lsin deb aytibman. 50lik televizor. 50lik razmerda 4K bo'ladi. Smart Android, голосовое управление hamma narsa tushadi. YouTube Garantiyasi hamma 3 yil. ishlaydi. Endi bu o'zi narxi 4,5 million. Ha. Bizadan 5 million olami, 6 millionlikini olami, 10 millionlikini olami, umuman farqi yo'q. Bir televizorimiz sovg'a. Hozir masalan ishdan bir любой arzon Bir konditsioner oldilar. Qimmatini oldilar, farqi Ava, yo'q. ava. Uch televizorni shundan qo'shib berasiz. Ava. Televizorni o'zi aytib turibsiz 4,5 million. 4,5. Endi yana ham qiziq yeri. Ava. В общем zo'r yeri. Televizor bor menda, kerakmaydi desa, boshqa joyga olib kerak-ku. Ava. Buni netolmaydi. Shuning uchun men pul beraman. Pul beriladi. Bizadan bir konditsioner oladilar. Ava. 5 milliondan boshlab 10 milliongacha Ava. Любой ni oladi, 4 million so'm pul. Ishtirok aksiyasi. 4 Ya. million so'm pula halol vajini xarid ishlab oladilar. Ya. Bundan tashqari bizada halol nasiya namiz qo'yilgan muddatli to'lov. O'z pulini 1 so'm pulsiz bugun xarid etsalar 50 kundan keyin pul to'lov ishlab boshlaydilar. Shuni ham giritib beramiz, sovg'alarimiz ham amal etadi. Yana. Shu bahodan 6 oy, 12 oya muddatli to'lov ham olib beradilar. O'zini bahosidan giritib beramiz muddatli to'lov. Xolasalar bir televizor, xolasalar 4 million so'm pulni oladilar. Xolasa bir avtomat oladi, xolasa gaz plita yanında пылесос qo'shib oladi. Televizor oladi, bu yoqda холодильник olami, umuman farqi yo'q. Istagi, ko'nglina nov yoqsa shuni oladilar. Bo'ldi. Tushunmagan yerlari bo'lsa, nomerlarni qo'yib berasiz. Ha. Chiqib bizlar aloqaga chiqadilar, tushuntirib beramiz. Tushunmaganlari bo'lsa, 100% bu aksiyamiz chiqqandan keyin ko'p odam chiqadi. "Ey, o'zi rostmi bu?" deydi. Ha. Bu rost, ishonaveringlar, adreslarni to'liq tushuntiring, adashmaganlar lokatsiyalarni qo'yib berasiz. VIP Texno do'konida amal qiladi shu aksiyamiz. Hozir hamma tushuntirib o'tganimiz ro'yu rost, kelaverasizlar. Ketdik. Bir tez konditsioner Biletni oling. Bir tez konditsioner olgandan keyin ish tezi ketdi. Xohlasangiz pullaringiz obunachilar. Havo. Endi kirmashinalarga o'tamiz, qarang. Ha. 6 kilolikdan boshlab narximiz 3,5 million so'm. 3,5 million so'm eng arzon kirmashinamiz. Avtomat kirmashinani eng arzoni 3,5 million so'm obunachilar. Bundan keyin 3 million 800 ming so'm, 4 million so'm Artel firma, Zifler, ebida Vesta bor 3 million 600 ming so'm. Narxi 6 kiloliklarning narxini aytdim, arzon chiqadi uni. 6 kilolikni yaxshisi 5 5,5 milliongacha chiqadi, eng zo'ri. Bizadan bir dana avtomat kirmashin olsalar, Ha. пылесос beramiz zo'ridan. Ha. Духовка beramiz, микроволновка beramiz, сушилка beramiz, доска beramiz. Mashina 2 bilet beramiz sizni nomingizdan kelganlar. Hammasi uyina доставка si bilan yetkazib beramiz. Yana xudo xohlasa shundan ichida Muddatli to'lov ham amal etadi, naqd savdoni bahosidan muddatli to'lov ham kiritib beramiz. Shunda bir dona Kirmashi oladi, Necha dona sovg'a? 5 подарки bo'ladi. 5 dona. Общий bu bilan 7 подарки, доставка, установка bilan 8-9 подарки. Bo'ldi, yana xudo xohlasa. Bir dona. Hammasi neda buni? VIP Texnoda. VIP Texno kelasizlar. Hava. Obunachilar. Buni istalgan brendi bor. LG, Artel, Zifler, ebeda Vestel bor yana, Samsung bor. Istalgan brend topiladi. Inshada gaz plitalar ham ko'rsatib o'tamiz. Bular ham zo'r aksiya qo'yib beraymi? O'zi gaz dunyo aksiya qo'yilmaydi. 2 200 000 so'm gazimiz. Sizni kanalimiz uchun 1 million 800 ga tushiramiz. Eng arzon gazimizni 1 million 800 1 million 800 ga tushiraman. Подарка ham beraman. Yana подарка ham bor. Yana ham beraman. Bir dana nasi tapasi, bir dana cho'mish набор i, bir dana termizi, bir dana ovqat uchun termizi. Endi shu to'rttisi bir gaz plita uchun sovg'a. Yana Mashina 2 bilet. Ana. Muddatli to'lov ham bor, xohlasa naqd. Endi bu muddatli to'lovni aytib turganimiz qarang. Hozir to'g'risi pul ushlash qiyin bo'lib turibdi-da. Oldindan pul to'lamaydi. 50 kundan keyin pul to'lab boshlaydi. Зато yana bu berib turgan sovg'alarimiz har bir mahsulotniki o'zini ustuna ustama qo'yadigan pulidan ziyod. Va plyusda ketadilar. Зато bugun oldi, 50 kundan keyin pul to'lab boshlaydi, 12 oyda pulini yapadi buni. Shu 50 kun Zo'r-ku. 50 kun oldin necha? 50 kungacha bugun olsalar 50 kungacha 1 gram pul to'lamaydi. Ustidan. 50 kundan keyin pul to'lab boshlaydi. Yana xudo Oylik to'lovi hammasini chiqarib, grafikalari bilan qo'llarini berib yuboramiz, vajini izidan доставка qilib yuborib ham beramiz. Salkam 2 oydan keyin. Pul to'lamaydi. Salkam 2 oydan keyin pul to'lab boshlaydi ekan. Ava. Xudo xohlasa. O'zi bizada основной naqd savdo yuriydi. Shunday bo'lib to'laya qiziqadigan obunachilarimiz uchun buni ham yo'la qo'yib qo'yibmiz. Buni ham so'raydilar. Buni ham, ava. Pasport plastik kerak bo'ladi. Yoddan chiqarmaysizlar, shuni olib keladilar. Oylik Pasport plastik. Shart emas. Xohlasa plastikka oylik tushsin, xohlasa pensiya tushsin, xohlasa уход tushsin, xohlasa оборот bo'lsin, Moskvadan tushib chiqib turgan pul bu. Shu pasport plastik ulangan bo'lsa bo'ldi telefonni o'zini. O'zini adında bo'lsa bo'ldi, shu odam do'konimizga kelsa bo'ldi, suratga tushsa bo'ldi. Nasldan o'tsa bo'ldi, limit bersa bo'ldi, biza chiqarib beramiz. 10 million, 20 million, ta 40 milliongacha vaj olib biladilar limit bersa. 40 million oldin. 40 milliondan so'mgacha bir odam vaj olib biladi limit katta bersa. Lekin bu katta. Ava. Bu ham arzon emas ekan bu ish. Bizada hozir qarang, endi katta vajlarimizda мелкий бытовой qo'yishni to'xtatdikda, pul kuponi qo'yib boshladik. Pul kuponi har kim o'zina kerak vajini oladi. Medachudadan 20 vaj qo'ymayin, zo'ridan pul qo'ying, zo'ridan kerak vajini o'zlari xarid bo'lsin. Dumzo yatibsini qayta. Ava. Milachida olmaydi. Мелкий olmaydi, zo'rini olsin. Ava. Endi televizorlarni ko'rishdik, keyin холодильник bo'limimizga kiramiz. Obunachilar, Xudo xohlasa. keling. Kelaverasizlar. VIP Texnoga obunachilar, yurtdoshlar, xudo xohlasa. Qarang. Televizorlar qarang yana. Televizorlarimiz assortimenti keng. Televizorlar Bizada qarang. yana bir de kinoteatrlar bor, katta 2,5 metr turadi bu. Размер i 100 dyumlik. Narxi 30 million so'm. Sizni obunachilar uchun bu televizor narxini 26 million so'mga tushiraman. 26 ga. 4 million pulidan chegirma. Oho. 3 million so'mlik bonus beraman. Yana muhtoj oladilar. Mut 26 ni to'laydilar, 3 million so'mga yana muhtoj oladi. Yana. Antenasini beraman, кронштейн asini beraman, доставка sini ishlab beraman. Установка sini. Mashina 2 bilet. Установка si ham bo'ladi. Yana xudo xohlasa. Mashina 2 bilet. Sparka 2 dona bilet Ava. yana. Katta televizorlarimiz uchun, hamma keyin shu yerda ko'rib turgan katta televizorlar uchun 3 million so'mlik kupon amal qiladi. Yoki zo'ridan bir dana televizor bir o'nlikidan Yana. qo'shib beraman. Smart bir Android'dan bir o'nlikidan. o'nlikidan bir televizor oladilar yoki 3 million so'm kupon beraman, halol vajinasi. Yana. Mashina 2 danadan biletlari chiroyli qilib. Utadi o'nundan. Buning uchun necha chiqish kerak? Buning uchun VIP Texnoga VIP kelish Texnoga kerak, kelish olish kerak. kerak bo'lgani. Xudo xohlasa. Kelaversizlar. Qarang, yurtdoshlar, televizorlarimiz hammasi smart, Android, YouTube hamma narsa tushadi internetga girmaydigan televizorimiz yo'q. Satımımız ham hozir только Android bo'ldi. Eng so'nggi chiqqanini sotamiz, xudo xohlasa. Endi bir o'nliqlarni tushuntiramiz. Xohlagan televizorlaringizdan bor. Havo. Toshibami, boshqami? Toshiba, LG, Samsung xohlagani bor. Televizor ko'p. Televizordan muammo yo'q. Qarang, bir o'nliq televizor asala bizadan Ha. smart Androidlar 2 million 200 ming so'm eng arzoni. Eng qimmati 3,5 million. Bunga nima sovg'a beramiz desangiz, 82lik qo'shib beramiz. Ish televizor bir narsani Bu televizordan birini oladilar, bundan birisi подарка, Ina. mut. Ha, bu televizor. Mashina uchun ham 2 danadan bilet. Yana, Xudo xohlasa. Ha, bir televizor Har birisi olasizlar. uchun. Yana buni ikkitasi obunachilar. Agarda mana qanaqa bu kerakmi desalar, boshqa necha 1,5 million so'm pula. Bonus beraman, kupon puli beramiz, 1,5 million so'mga do'kondan chiqarib ketadi. Yana xudo xohlasa, obunachilar. Bittasi kerakmi deb Ariston, ko'p xo'jaliklarda Ariston deydi, nasos deydi, hundivajlaringiz ham bor, shu kuponingizni shundivajlar ham o'tirib amal qiladi. Muddatli to'lov ham amal qiladi. Buning uchun VIP texdan kelaverasizlar, xudo xohlasa. 4 yil. Endi tushunmagan yerlaringiz bo'lsa, obunachilar nomerlarni qoldirib beramiz. WhatsApp, Telegram nomerlarimiz bo'ladi. Полный chiqib, bizani operator nomerlarimizga chiqib, полный ma'lumotlarni olasizlar. Tushunmagan yerlaringiz bo'lsa, hammasini доскональный yetkazib beramiz nalarni. Ne o'tamiz? Endi холодильник larni ko'rsatamiz. Ha, Keling. ham kerak, havo kuzatir, obunachilar. Холодильник larimizni qarang, narxlari 3 million so'mdan boshlanadi. Холодильник Yurtdoshlar, avo, 3 million so'mdan boshlanadi. Yine 2 kameralı. 2 kamerali 3 million so'm arzoni. Zamonaviy. Холодильник. Yana bo'lsa 3 million 900 ming so'm. Atlant firma, российский bo'ladi, kattaroq. Bizada narxlari bilan. Qarang, швайка varianti Bular dahshat. 4 million so'm. Xohlagan цвет i bor. Vestel variant 4,5 million so'm, турецкий bo'ladi. Bularimiz bor ekan, rang yaqin. 4,5. Endi ketib botirmiz, shunday ko'tarilib boraveradi narxi. Bu yerda 5 2 3,5ligi bor, har turi bor. Основной aksiyani katta холодильник larga beramiz. Bunday холодильник larimizda olgan obunachilarga bir dana zo'ridan bir духовка beraman. Mashina uchun 2 biletini yozib beramiz. Xudo xolasa, Spark mashina uchun. Основной aksiya katta холодильник larda. Nechik bo'ladi? 6 million so'mdan bizada yuqori холодильник olasizlar. 6 million so'mdan yuqori холодильник larimizga nov beramiz. Zo'ridan пылесос ini, zo'ridan микроволновка sini, zo'ridan духовка sini beramiz. Shundan Keyin endi bu uch narsamiz kerakmi degan obunachilarga 4 million so'm, 4 million so'm kupon beramiz. 4 million so'm pulni xohlagan vajini oladi shu aytib o'tganimizdek. Keyin mashina uchun ham 2 dana 2 dana bilet. Spark uchun biletingizni yozib beramiz, chiroyli qilib. Xohlasa. Bu холодильник larimizdan har turi bor. 2 metrliki, 1.80lik, 4 eshiklilari, hamma tur выбор imiz bor. Orqangizda ham ko'rsatib o'ting, vitrinnilarimiz bor magazinchalarimiz uchun. Narxi 5 milliondan boshlanadi, 8 milliongacha. Shu magazin magazinchilar. Avo, magazinchalar uchun ham yana yetkazib beramiz, qurdirib ishlatib beramiz. Orqangizda bu yoqda духовка пылесос larimiz bor. Keling. Bularimiz narxi 500 ming so'm, 600 ming so'm, 800 ming so'm, 900 ming so'm, 1,5 milliongacha bor. Bular uchun ham mashina uchun bilet amal etadi. Yoddan chiqarmaysizlar, oddiy духовка olaman deganlar uchun ham amal qiladi. Shundan biz masalan 800 so'm yo 1 million духовка olsa, Mashina uchun ham bilet yozib beramiz. Xudo xohlasa, Xudoyim bersa, oddiy духовка olib yoki пылесос olib ham mashina utib olish imkoniyati bor sizlarda. Bu imkoniyatlardan foydalanib qolinglar. Bu sezon 50 bo'lib turgan aksiyalarimiz. Духовка пылесос imiz 800 ming so'm arzoni, qimmati 2,5 milliongacha bor. Endi siz obunachilarimiz uchun yana bir zo'r aksiyani hozir aytmay o'tibman. Konditsioner bilan avtomat kir mashinamizda undan ham zo'r chiroyli yeri bor edi. Hozir sizlar uchun ko'rsatib o'tamiz, kelsangiz. Давай. Keling. O'tamizdan ko'ramiz. Bu endi в общем kulminatsion nuqtasi, в общем shov shuv bo'ladigan yeri. Keling. Bizada konditsionerlarga katta chegirma qo'yganmiz, aytmay o'tibmiz boshida. Buni просто ko'rgandan keyin, ya'ni ertang boraman, har kuni boraman, ko'rdingizmi, kelib olib ulgurib qolish kerak. Soni chegaralangan. Soni chegaralanganda Zifler kompaniyaniki DC inverter qo'shimcha tellari bo'ladi. R32 freonda turbo rejimi bor, garantiyasi 10 yil. Трубка si mis. Bir konditsioner olasiz, bir konditsioner qo'shib beraman. Ina. Tuftasidan emas, yanglishmaysalar, arzon konditsioner 4,5 million. Bu konditsioner narxi 7,5 million so'm. Bir konditsioner olasiz, 7,5 millionligidan mut sizga bersa. Ina. Mana shunda bu konditsioner. Установка sini ham ishlatib beramiz. Endi bu yani kalkulyatorga sig'maydi, hisob kitob aytib ko'raverasizlar. Sizlar nishatsanglar ham plyusdasizlar, har birisi uchun 2 danadan biletingizni ham yozib Har beramiz. birisi uchun. Просто bu sezon 50 sezonga girish, просто YouTube tarmog'ini portlatish uchun bu. Soni chegaralangan 70 dana, 35 odamga yetadi bu. Birini qo'shib bersak, 35 odamga yetadi, soni chegaralangan. Ko'rish kerak, olish kerak bo'lgan. Olib borib, qurib ishlatib beramiz. Mana qarang og'a, endi Ayting. shundan ham aytib o'tadi. Bu ne son chegaralangan dedingiz-ku. Buni chegaralangan narsa Aksiyamizni muddati 10 kun. 10 kun man. Bu konditsionerlarimiz 1 plyus 1 aksiyamizda 70 dana bor. Может 5 kunda tamom bo'ladi, может 10 kunda. 10 kun aksiyani qo'yib beramiz, 10 kungacha ushlab berishga harakat etamiz qo'ldan kelgancha. Xudo xohlasa. Obunachilar uchun. Kelaverasizlar, yurtdoshlar, xudo xohlasa. Endi shu o'rinda kir mashinlarimiz ham bor. Tayin shunday aksiya. Dim yomoni, anakini o'tib oling siz. Bizada 8 kilolikidan bir dana avtomat kir mashina oladilar, 6 kiloliki mut. Ha, bundan 8 kilolikdan bundan 8 kilolikdan oladi, 6 kiloliki mut. Unda ish bo'ldi unda u. Shunday shu. Onda- 8 kiloluk narxi arzoni 5,5 million, 6,5 milliongacha bor. 5,5, 6, 6,5, 3 xil brendda vaj qo'yibmiz. 3 xilini ham Zifler, Immera, Immer, Rullusa, Rullus. Kompaniyalarimiz bor. Suv, порошок tokini saylamaydi. Основной yeri yaxshisi 10 yil garantiyali mahsulot beramiz. Tufta простой endi 3 million so'mligidan qo'shib beramiz. Qo'shib berajak bo'lib ham zo'ridan qo'shib beramiz. Bo'ldi. Zo'rini oladi, zo'ridan qo'shib beramiz. Zo'r. Ava. Yana Ava. ne ham bor axir bunga? Mashina uchun bilet, Bilet, ha. Обязательно 2 bo'lib turibdi bu. Ikkisine 4 bilet bo'ladi. 4 dona. 4 mashina imkoniyat degani bu. Do'stlar, buni hazillar yo'ymaysizlar, bu hammasi chin, ro'y rost kelib просто olib ulgurib qolish kerak. Просто aksiyani eldi ozgina plyusimiz, ozgina minusimizda turamiz. Shuning uchun obunachilar uchun qo'yib berib turibmiz. Yana xudo xohlasa. 100%lik yoddan chiqarmaysizlar. Do'konimizda o'z narxidan, наличный savdodan muddatda to'lov ham girizib beramiz. Shundan bo'lib beray 6 oy, 12 oy, 18, 24 oygacha pasport plastiklaringiz bilan bo'lib olib bilsanglar bo'ladi, xudo xohlasa. Tushunmagan yerlari bo'lsa, полный bizlarga murojaat qiladilar, брат im. Полный bolalarimiz narsani tushuntirib beradilar, условия si, novi, nechik, hammasini keladigan yurtdoshlar uchun videomizni ko'rib, lokatsiya tashlab beramiz, kelaverasizlar telefonlashib. Xudo xohlasa. Tushunmaganlaringiz bo'lsa, sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar, chiqib so'rayverasizlar bizdan. Aziz obunachilar, xudo xohlasa kelaverasizlar. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanidan yana xudo xohlasa Dehqon bozorindamiz, obunachilar. Kim ishini nima ish texnikalar kerak bo'lsa, katta televizor kerakmi, kir mashina kerakmi, gaz plitalarmi, konditsionerlarmi, xudo xohlasa kelaverasizlar. VIP Texno magazini, xudo xohlasa. Katta скидка o'tibdi. Bu yerda navbatingizlar ham birdan spaqa ega bo'lishingiz mumkin, yurtdoshlar, xudo xohlasa. Aziz sog' bo'ling, omon bo'ling. Pastda bering telefon nomerlari bor. Tushunmasangizlar, adashmasangizlar, telefon urasizlar, haqiqat tashlab qo'yadilar, kelasizlar. Aziz sog' bo'ling.